Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala ayet-i kerimesinde يَهَبُ لِمَنْ يَشَاءُ اِنَاثًا وَيَهَبُ لِمَنْ يَشَاءُ الذُّكُورَ اَوْ مُزَوِّجُهُمْ ذُكُرَانًا وَاِنَاثًا دِگَن. Yani hohlagan bandasiga Alloh taolo qiz farzand beradi, hohlagan bandasiga o'g'il farzand beradi va hohlagan bandasiga har ikkalasini aralashtirib beradi degan. Ana shunday degan Alloh taologa beadad hamd va sanolarimiz bo'lsin. Mana bugun inshaalloh bu ukamizga, Umidjon ukamizga juft halollari bilan birgalikda Alloh taolo o'zining g'oyibiy xazinasidan 3 ta farzandni, qo'shroq farzandlarni beribdi. Mana men qo'limda ushlab turganim bu qizaloq Fatimaxon deb ism qo'yibdilar. Bulara mana o'g'il bola Usmon deb ism qo'yibdilar. Mana bularga esa tabarokona Umar deb ism qo'ygan ekanlar. Ajoyib Alloh taologa beadad hamd va sanolar bo'lsinki, isimlari ham bir-biridan go'zal. Hazrat Umar, Hazrat Usmon hamda Fatima Zahro onalarimiz ismlarini qo'yibdilar. Alloh taolo bu farzandlarni hammalarini shu ismlarga munosib, shunga loyiq, shunga muvofiq hayot kechiradigan insonlardan bo'lib yetishib, ulg'ay barmoqlar muvaffaq aylasin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kullu mavludin yuladu ala fitra deganlar. Ya'ni har bir chaqaloq bu dunyoga sof islom fitrati bilan keladi deganlar. Mana alhamdulillah fitrat bilan dunyoga kelgan 3 ta farzandni qo'limizda ushlab turibmiz. Alloh taolo bu farzandlarning qadamlarini xonadonlarga qutlug'aylagan bo'lsin. Ularning ota-onalarini, dada-momolarini ko'zlariga nur, qalblariga surur, bellariga quvvat bo'ladigan farzandlar bo'lib tarbiyalanib voyaga yetib bormoqlarini muvaffaqiyatlagan bo'lsin. Endi inshaalloh bu farzandlarning ustida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sunnatlari bo'lmiş, quloqlariga azon aytish, chap quloqlariga takbir aytish va tabarrukona tahmidlarni ko'tarish amaliyotlarini inshaalloh amalga oshiramiz. Alloh taolo qabul etgan bo'lsin. Shariatimizda, dinimizda qiz bolalarga alohida e'tibor berilgan. Qiz bolalarga alohida ehtirom ko'rsatiladi. Shuning uchun birinchi bo'lib bu sunnat amaliyotini mana biz qo'limizdagi Fatimaxon qizaloqdan boshlaymiz. Alloh taolo qabul etgan bo'lsin. Bismillahirrohmanirrohim. Qo'ldan namoz o'qing. Bismillahirrahmanirrahim. Allahum akbar. Allahum akbar. Hazrat Usmon bey hayoli bo'lsinlar. Sahovatli bo'lsinlar, boy va davlat bo'lsinlar, ilm va ma'rifat bo'lsinlar. Ey barakalloh. Ana. Allohum mana farzandlarni hammalariga habibining sunnatlariga muvofiq azonlarni aytdik, iqomatlarni aytdik. Mana tanilarni ko'tardik, o'zing dargohingda husn mahbul eylagin. Bu farzandlarni hammalarini kelajak hayotlari habibining sunnatlariga muvofiq ravishda o'tmoqligini, bo'lmoqligini, jarayon bo'lmoqligini muvaffaq eylagin. Habibining haqiqiy sunnatlariga amal qilaroq ota-ona va dada-momolarga faqatgina shon va shavkat keltiradigan, rahmat keltiradigan, duoga xayrlarni keltiradigan, yutuqlarni, muvaffaqiyatlarni keltiradigan farzandlar bo'lib tarbiyalanib voyaga yetib bormoqlarini muvaffaq eylagin. Allohumma mana shu tasmani, ushbu tasvirni ko'rib turgan barcha yurtdoshlarimiz, barcha dindosh qardoshlarimiz, vatandoshlarimiz, barcha mu'min musulmonlar niyat qilayotgan bo'lsalar, ushbu jarayonni ko'rib orzu havas qilayotgan bo'lsalar, Allohim ularning orzu havaslariga yetkazgin, umidlarini ro'yobga chiqargin. Har bir darni xonadonlarda shunday chaqaloqlarni kulgusini, yig'isini aritmagin. Ularni bag'rlariga ham parvardigora g'oyibiy xazinaning solih va soliha zurriyotlar quvonchini bergin. Barcha mu'min musulmonlarning xonadonlari doimiy holatda mana shunday kelajagimiz bo'lmuş yoshlarni to'lib toshmoqligini, yanada sirob, yanada ko'p bo'lmoqligini, axloqli, adobli, iymonli, e'tiqodli bo'lmoqligini o'zing muvaffaqligin. Bir-birlaridan go'zal ismlar bilan atabdilar. Alloh ularning hammalarining ismlariga munosib, muvaffaq holda hayot kechiradigan buyuk insonlardan bo'lib yetishib, voyaga yetib ulg'ayib bormoqliklarini o'zing muvaffaqligin bo'lgin. Bir rahmatika ya arhamar rohimin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Muborak bo'lsin. La ilaha illalloh.